bu xonanda, ya'ni bu ishtirokchi birinchi bosqichda alo'lab alo'lab sani ham mani ham qiynagan edi. Bo'ldi, kimni aytayotganingni. Ikkinchi bosqichda yomg'ir yog'ishini xohlagan edi. Biz ham xohlagan edik yomg'ir yog'ishini. Endi ko'ramiz uchinchi bosqichda nima qilar ekan bu yigit. Bo'ldi, ismini aytaveraymi? Ha, bo'ldi, chaqiraver. Bo'ldi. Hojimurod Bekchanov. Marhamat. Меня полную чашу мне налить.